uchun oddiy kasrlarni o'nli kasrlarga keltiramiz. Birinchi misolni ko'rib chiqamiz. 25 dan 8 oddiy kasr. To'g'ri, oddiy kasr. Birinchi usul 25 sonni 100 soniga keltiramiz, ya'ni mahrajini 100 ga keltiramiz. Buning uchun surat va mahrajini 4 ga ko'paytiramiz. Chunki 25 100 sonining bo'luvchisi. 100 ni 25 ga bo'lsak 4 hosil bo'ladi. Demak, 25 dan 100 ni hosil qilish uchun 25 ni 4 ga ko'paytiramiz. Judayam oson. 25 ni 4 ga ko'paytiramiz. Natijada 100 dan 32 hosil bo'ladi. Endi buni o'nli kasrlarga keltirish uchun butun qismini vergul bilan ajratib yozamiz. 0,100 dan 32. Demak, 25 dan 8 0,100 dan 32 ga teng bo'ladi ekan. Keyingi misolimiz aralash son ko'rinishida berilgan 1,4 dan 1. Buni ham mahrajini 100 ga keltiramiz, ya'ni 4 ni endi 25 ga ko'paytiramiz. Natijada 100 hosil bo'ladi. Demak, 1 suratini ham mahrajini ham bir xil songa ko'paytirib berilgan kasrga teng kasr hosil qilamiz. Ya'ni surat va mahrajini bir xil songa ko'paytirganda yana berilgan kasrga teng kasr hosil bo'ladi. Endi o'nli kasr ko'rinishiga keltiramiz, ya'ni butun qismini vergul bilan ajratib, kasr qismini verguldan keyin yozamiz. Keyingi misolimiz ajratib, kasrini verguldan keyin yozamiz. Bu mahrajlari 110 sonlarning bo'luvchilariga teng bo'lgan bo'lsa, ya'ni 10 ga 100 ga keltirib o'nli kasr ko'rinishida yozdik. Ikkinchi usuli ham bor. Bunda ko'pincha agar mahraji 110 ming sonlarning bo'luvchilariga teng bo'lmagan sonlarga ko'proq ishlatiladi. Oldin shu berilgan misollarni ikkinchi usulda ham ko'rib chiqamiz va solishtiramiz. Demak, ikkinchi usulda kasr chizig'i ma'lumki bo'lish amalini bildiradi. Shuning uchun suratini mahrajiga bo'lamiz. Bunda burchak usulidan foydalanib yozamiz. Demak, 8 25 dan kichik. Shuning uchun oldin 0 dan olamiz. Qoldig'ida yana 8 chiqadi. Shuning uchun bu yerda vergul qo'yamiz, ya'ni butun qismini 0 bilan ajratib va 8 dan keyin ham 0 qo'yib 0 bilan to'ldiramiz, ya'ni 0larni yozamiz. Verguldan keyingi 0lar hech qanday ahamiyatga ega bo'lmaydi, ya'ni sonning qiymatiga ta'sir qilmaydi. Demak, 80 25 ga bo'lsak 3 dan olamiz. 3 ni 25 ga ko'paytirsak 75 chiqadi. Qoldig'ida 5 qoladi. Yana 0 yozamiz va 5 ni yoniga tushamiz. 50 ni 25 ga bo'lsak 2 dan beramiz. Natijada 50 bo'ladi va qoldig'ida 0 chiqadi. Demak, natijada 0,100 dan 32 son hosil bo'ldi. Ya'ni birinchi usulda foydalanganimizdek, ikkinchi usulda ham xuddi shu son kelib chiqadi. Ya'ni ikkalaning natijasi bir xil. Keyingi misolimiz 1,4 dan 1. Aralash sonni oldin noto'g'ri kasrga keltiramiz. Buning uchun butun qismini mahrajga ko'paytirib, suratni qo'shib, suratiga yozamiz. Ya'ni 1 ko'paytiramiz 4, 1 ni qo'shsak 5. Mahrajini o'zgartirmasdan ko'chirib yozamiz. 4 dan 5 noto'g'ri kasr hosil bo'ldi. O'nli kasrga keltirish uchun ikkinchi usuldan foydalangan holda
5'ni 4'ga bo'lishimiz kerak. Demak, 5'ni ichida 4'dan 1 marta olamiz. Qoldirdi, 1 qoladi. Endi butun qismini ajratib, virguldan keyin xohlagancha 0 yozishimiz mumkin. 1 0'ni 1'ning yoniga tushiramiz va bo'lishni davom ettiramiz. 10'ni 4'ga bo'lsak 2'dan olamiz va 8'ni hosil qilamiz. Undan 8'ni ayirsak 2 qolib qoladi. Yana bir 0'ni yozamiz va natijada 20'ni 4'ga bo'lganda 5 dan beramiz. Qoldirdi 0. Demak, 1,4'dan 1, ya'ni 1,125 son kelib chiqadi. Oldingi natijasi ham xuddi shunday 1,125. Demak, ikki usuldan ham foydalanganda bir xil natijaga olib keladi.